Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Xalq qabulxonasida bir kun teleloyihasi ijodiy jamoasi bugun Sirdaryo viloyatiga yetib keldi. Maqsadimiz viloyat aholisi, ayniqsa chekki hududlarda istiqomat qiluvchi odamlar bilan muloqot qilish, mahallalarni yayov kezgan holda fuqarolarning murojaatlariga quloq tutish va imkon qadar ularga amaliy ko'mak berishga yordamlashish. Ushbu vazifalarni ijodiy jamoa qay darajada uddasidan chiqadi yoki yo'q, bunga albatta o'zingiz baho berasiz. İcadi safarımızını vilayet merkezi Guliston şehriden 40 kilometr olisda joylashgan Sirdaryo tumanidan boshladik. Dastlab hudud haqida qisqacha. Sirdaryo tumanida 38 ta mahalla fuqarolar yig'ini mavjud bo'lib, ularda 131 ming nafardan ziyod aholi yashaydi. Ushbu tuman shimoliy sharqdan Toshkent viloyati, janubiy sharqdan Sayxunobod, janubdan Guliston tumanlari, g'arbdan Qozog'iston Respublikasi bilan chegaradosh. Bizga ma'lum qilishlaricha 2022-yilning 20-fevral holatiga ko'ra Sirdaryo tumanidagi xalq qabulxonasiga aholi tomonidan 186 ta masala yuzasidan 171 ta murojaat kelib tushgan bo'lib, mazkur murojaatlarning 143 tasi yoki 78% qanoatlantirilgan. Qolgan murojaatlar ko'rib chiqish uchun tegishliligi bo'yicha hududiy tashkilotlarga yuborilgan bo'lib, hozirda o'rganish ishlari olib borilmoqda. Ushbu murojaatlarning mohiyatida tuman ahlining bugun kechagidan ham yaxshi yashashga bo'lgan istagi, adolat tamoyillari yo'lidagi taklif, talablari, hudud obodligi bilan bog'liq tashabbuslari o'z ifodasini topmoqda. Shundan kelib chiqib, xalq qabulxonasi nazorati ostida sektorlar, mutasaddi tashkilotlar, hokim yordamchilari, eng avvalo iqtisodiy va ijtimoiy ahvoli nisbatan og'ir bo'lgan mahallalarning infratuzilmasini yaxshilash, aholi uchun zarur sharoitlarni yaratib berish, ijtimoiy soha obyektlarini ta'mirlash va qurish, bir so'z bilan aytganda, odamlarni rozi qilishga ustuvor ahamiyat qaratmoqda. Tursunboy aka, mana biz hozir Sirdaryo tumanining Yangiobod mahallasida turibmiz. Bizga ma'lum bo'lishicha, o'rganishlar natijasida ushbu mahalla og'ir hudud toifasiga kiritilgan. Qanday kamchiliklar, qilinish kerak bo'lgan vazifalar belgilab olindi va bugungi tadbir haqida qisqacha ma'lumot bersangiz. Asosan shu mahalla fuqarolaridan ko'plab murojaatlar tabiiy gazdan, suvdan, elektr masalalari tushganligi uchun shu mahallani tanlab olib 15 yanvar kungi video selektor yig'ilishidan kelib chiqib, o'sha berilgan topshiriqlarni bajarish maqsadida biz 17 yanvar kunidan o'sha tuman hokimi sektor rahbarlarining birlikda ishni boshlab yubordik. Hozirgi kunda qariyb berdi 50% ortiq ishlar bajarildi. 240 ta elektr stolbalar ta'minlandi. 4 km ichki yo'llar, qum shag'al to'kish ishlari bajarildi. Bundan tashqari 2,5 km ichimlik suv tarmoqlari tortildi. Birinchi sektor rahbari, hozir o'tkazilgan jarayonda, tadbirda siz vazifalarni soha mas'ullariga bo'lib berdingiz. Ushbu mahallada ko'proq qaysi jihatlarga e'tibor qaratilmoqda? Hamma tashkilotlar xursandchilik bilan o'zlarining ishlariga kirishib ketdi. Mana shu mahalladagi mavjud kamchilikni hammasini bartaraf qilib ketishni bir chora tadbirini belgilab oldik. Aholi ko'proq chorvachilik bilan shug'ullanadi. Shularni hisobga olib biz ana banklarni ham jalb qildik. Hokim yordamchisi rahbarligida har birta xonadonni o'rganib, bu yerda kooperatsiya tashkil qilib chorvachilikni yo'lga qo'ymoqchimiz. Veterinariya xizmati bo'ladi bu mahallada. Chorvaga xizmat ko'rsatadi. Xashagini yemishi bilan ta'minlaydi, sutini sotib oladigan qilib hozir ro'yxat tuzib chiqilyapti. 70 ta xonadon bunga xohish bildirdi. Qolgan xonadonlarni ham to'liq o'rgangandan keyin bu tomondan yordam beramiz. Ikkinchisi, tomorqadan samarali foydalanishligi uchun bolgar qalampiri yetishtirishni shu mahallada yo'lga qo'ymoqchimiz. Bu ishlarni hammasini amalga oshirib, yorug' yuz bilan shu mahalladan chiqib ketamiz degan niyatdamiz hisoblanadi. Ushbu ishlarni amalga oshirishda soha vakillari, sektor rahbarlari, xalq qabulxonasi hokim yordamchilariga xalaqit bermagan holda, balki o'tkazilayotgan xatlov natijalarini jarayonning o'zidan yaqinroqdan kuzatamiz. Sizlarga kuch-quvvat tilab qolamiz. Sog' bo'linglar. Tuman xalq qabulxonasi mudirining bizga aytishicha, o'rganishlar natijasida Yangiobod mahalla fuqarolar yig'inidan tashqari Oqyo'l hamda Navroz mahallalari ham og'ir hudud toifasiga kiritilgan bo'lib, ayni vaqtda ushbu manzillarda ham aholining og'irini yengil, uzog'ini yaqin qilish maqsadida amaliy ishlar boshlab yuborilgan.
Jumladan elektr ta'minotini yaxshilash maqsadida Oqyo'l mahallasida 141 dona, Yangiobod mahallasida 108 dona, Navroz mahalla fuqarolar yig'inida 42 dona beton ustunlar o'rnatilgan. Tabiiy gaz yetib bormagan hududlarni suyultirilgan gaz bilan ta'minlash uchun Navroz mahalla aholisiga 550 dona, Oqyo'l mahalla fuqarolar yig'ini aholisiga 1160 dona suyultirilgan gaz balonlari tarqatilgan. Hozir biz turgan manzil haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz, bu yerda o'tkazilgan xatlov natijalarida qanday kamchiliklar aniqlandi va shu kecha kunduzda qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Yangiobod mahallasining Kumush ko'chasiga keldik. Hozir Kumush ko'chasida ichki xo'jalik ko'chalari shu loy ko'cha bo'lganligi uchun bu yerda qumshag'al to'kish ishlari bajarilyapti. Tabiiy gaz quvurlarini ta'mirlash ishlari amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari shu aholining murojaatlari asosida kredit mablag'lari ajratish masalalari ko'rib chiqilmoqda. Guvoh bo'lib turibmiz, bu hudud tuman markazidan olisda joylashgan va og'ir hudud deb topilgan, ya'ni aholini biror bir masalasi, murojaatini hal qilish uchun, o'zini qiynayotgan muammosini hal qilish uchun davlat idoralariga borishga imkoni bo'lmasligi mumkin yoki yo'l masalalari qiynashi mumkin. Albatta, har bitta soha vakilini, soha rahbarini xonadon-xonadon yurib uni murojaatini tinglayotgani albatta ushbu hududda istiqomat qiluvchi fuqarolarga, oddiy odamlarning kayfiyatiga ijobiy ta'sir qilmoqda va davlat idoralariga bo'lgan ishonchni ham orttirmoqda. Keling, yo'limizda davom etib, fuqarolar bilan muloqotda bo'lamiz va ularni ham murojaatlarga quloq tutamiz. Nima deysiz? Juda ham yaxshi, demak, yo'limizni davom etamiz. Yangiobod mahallasidagi yechimini kutib turgan aholiga noqulaylik keltirib chiqarayotgan masalalardan biri ichki yo'llarning ta'mirtalab holga kelib qolgani ekan. Mas'ullar bilan birga shu yo'llardan yurib bu holatni o'zimizda ham his qildik. Qisqa fursat ichida zarur texnika hamda yo'lsozlarning sa'y-harakatlari natijasida mazkur mahalladagi Qo'shchinor, Oltin vodiy, Kumush, Pokiza, Ne'mat, Mehr, Yulduz ko'chalariga tosh shag'al aralashmasi to'kilib, tekislangani odamlarga qulaylik yaratish bilan birga ularning kayfiyatiga ham ijobiy ta'sir o'tkazdi. Assalomu alaykum, hurmatli fuqaro, ushbu mahallada istiqomat qilasizmi? Ha, shu yerda tug'ilib, shu yerda istiqomat qilaman. Ismingiz? Ismim Farog'at. Farog'at opa, mana bugun shu kecha kunduzda mahallangizda qanaqa ijobiy o'zgarishlar bo'lyapti? Mahallamizda bu yilning boshidan katta o'zgarishlar boshlandi. Stolbalar almashtirib chiqildi. Ko'chalarimiz loy edi, mana ta'mirlanyapti, shag'allar to'kilib. Aholini ko'proq qaysi muammolar qiynayotgan edi? Avvallari ko'chalarimiz loy edi, bolalarimiz maktabga borish qiynalardi, loy ko'chalarda. Oyoqlariga paketlar kiydirib jo'natardik. Mana endi ta'mirlanyapti, sharoit ancha yaxshilanyapti. Farzandlarimiz qiynalib, shaharda, uzoq mahalladagi bog'chalarga mashin bilan jo'natardik. Endi mahalla hududida xususiy bog'cha ochildi. Sharoitlar xuddi shaharnikidan qolishmaydi, hamma narsasi ichida yetarli. Mana bugun tuman xalq qabulxonasi, sektor rahbarlari, hokim yordamchilari kelib, xonadon-xonadon yurib, aholi bilan uchrashmoqda, muloqot qilishmoqda. Siz ham aytadigan fikrlaringiz, takliflaringiz, murojaatlaringiz bo'lsa, shu imkoniyatdan foydalanib bildirishingiz mumkin. Do'konlar, go'zallik salonlari, shunaqa sharoitlarni qilib berishsa, mahallamiz ayollar uzoqqa yaqin bo'lardi, og'ir yengil bo'lardi. Juda ham yaxshi, biz ushbu murojaatlarni ijobiy hal etilishini tilab qolamiz va bu borada albatta mas'ullarning munosabatini ko'rsatuvimiz davomida siz va teletomoshabinlarimizga ma'lum qilamiz. Charchamang, sog' salomat bo'ling. Rahmat. Qachonki insonning tani sog' bo'lsa, u albatta o'z oldiga qo'ygan maqsadlarga erishadi, duch kelayotgan muammolarni albatta yengib o'tadi. Ayni daqiqalarda Yangiobod mahalla fuqarolar yig'inida aholi uchun tibbiy sayyor qabul tashkil etilmoqda. Demak, sayyor qabulda fuqarolar uchun qanday qo'shimcha qulayliklar yaratilgan? Mahalla aholisi tibbiyot xodimlariga ko'proq qaysi kasalliklar yuzasidan murojaat qilmoqda? Ushbu jarayonni sizlar bilan birgalikda kuzatib boramiz. Qani ketdik. Issiq jon istmasiz bo'lmas deganlardek, Yangiobod mahallasida yashovchi qariyb 2000 ga yaqin aholi shifokor ko'rigidan o'tmoqchi bo'lsa, uzoq yo'l bosib tibbiyot muassasasiga borishga to'g'ri keladi. Bugun esa ularning huzuriga tumandagi malakali shifokorlarning o'zi kelib, aholini tibbiy ko'rikdan o'tkazmoqda. Tabiiyki, bu kabi qulaylik katta yu kichikni quvontirmay qolmadi.
Hurmatli fuqaro, siz ham ushbu mahallada istiqomat qilasizmi? Albatta, ushbu mahallada istiqomat qilaman. Mana bugun tibbiyot xodimlari tomonidan mahalla aholisi uchun sayyor tibbiy ko'rik tashkil etilmoqda. Bunga munosabatingiz qanaqa? Ko'rikka qaynanam bilan keldik, qo'shnilarimiz, hammasi bola-chaqalar bilan keldi. Hamma sharoitlar bor, ko'riklardan o'tdik, navbatga turib. Tibbiy ko'rik davomida shifokorlar mahalladoshlaringizga sog'liqlarini tiklash uchun qanday foydali tavsiyalar berishmoqda? Shifokorlar bizga maslahat beryapti, mana shamollashdan ehtiyot bo'lish, sog'lom turmush tarziga rioya qilish, o'zimizda nojo'ya bironta bir holatni his qilsak, darrov shifokorga murojaat qilishni tavsiya qilishdi bizga. Shu o'rinda bir haqli savol tug'iladi. Ushbu mahalla og'ir hudud sifatida tanlab olingan ekan. Bugungi kunga qadar siz kabi yosh farzandlari bo'lgan ota-onalar tibbiy ko'rik uchun qaysi manzillarga borardingiz? Ushbu mahalladan turib Sirdaryo shahriga borib, ko'riklardan o'tish uchun ikkita avtotransportga minib, o'sha yerdan o'tib kelardik. Bizga bu juda ham qiyinroq. Bu kabi ko'riklarni tashkil etilayotgani avvalambor bizni og'rimizni yengil qilyapti. Lekin mahallamizning o'zida mana shunaqa tibbiyot maskanlari tashkil etilsa, undan-da yaxshi bo'ladi. Odamlar shu mahallaning o'zida turib shunaqa xizmatlardan foydalanardi. Juda ham yaxshi, rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, o'zingiz ham guvohi bo'layotganingizdek, mahallalarda o'tkazilayotgan bu kabi xalq bilan muloqotlar nafaqat mavjud muammolarni aniqlash va ularga yechim topish, balki aholi tomonidan kelib tushayotgan bu kabi takliflarni, tashabbuslarni ham eshitish va kelgusida zarur yo'l xaritalarini ishlab chiqishda ham muhim ahamiyat kasb etmoqda. Umid qilamizki, tuman mas'ullari hozirgina ushbu fuqaro tomonidan bildirilgan takliflarni inobatga olib, aholi uchun qo'shimcha qulaylik yaratishadi. Biz esa o'rganish ishlarini davom ettiramiz. Albatta, bu kabi ko'riklar nafaqat aholining tibbiy madaniyatini oshirish, balki tibbiyot sohasining yanada odamlarga yaqin xalqchil tizimga aylanishiga xizmat qilishi shubhasiz. O'tkazilgan tibbiy ko'rik chog'ida aholi va shifokorlar o'rtasidagi ochiq, samimiy muloqot, qizg'in savol-javoblar bizni shunday fikr yuritishga undadi. Mana bugun tuman xalq qabulxonasi sektor rahbarlari hamda tegishli mas'ul tashkilot rahbarlari ishtirokida mahalla hududida bo'lib o'tayotgan sayyor qabul, o'tkazilayotgan tibbiy ko'riklar, xonadon-xonadon yurib aholi bilan muloqot jarayonlariga yaqindan guvoh bo'lib turibmiz. Sayyor tibbiy ko'rikka to'xtalib o'tadigan bo'lsak, mahallalar hududida ana shunday tadbirlarni amalga oshirilishi tibbiyot xodimlariga qanchalik qulaylik yaratyapti-ku, aholiga qanday qo'shimcha imkoniyat tug'dirmoqda? Albatta, bu o'rinda aytib o'tishimiz kerak, joylarga chiqib tibbiy ko'riklar tashkil etishda kasalliklarni erta aniqlash imkoniyati oshmoqda. Uzoq yillar ishlab kelayotgan mutaxassislarni jalb qilishga harakat qildik. Undan tashqari UZI, EKG apparaturasi, laboratoriya tahlillar qilish uchun barcha uskunalar shu joylarga chiqib, kasalliklarni erta aniqlashga harakat qilyapmiz. Joriy yil boshidan beri 7000 ga yaqin fuqaroni mana shunday tibbiy ko'riklar joylarida o'tkazib, kasalliklar bo'yicha tavsiyalar berib borilyapti. Ushbu mahallada istiqomat qiluvchi aholini tibbiyot yo'nalishi bo'yicha qanaqa murojaatlari bor? Ularga kelgusida qanday yana qo'shimcha qulayliklar yaratilishi ko'zda tutilmoqda? Yangiobod mahalla aholisi tibbiy muammolarini tor mutaxassislar bilan yechimini topish zarurati yuzaga keladigan bo'lsa, tuman markaziga yo bo'lmasam viloyat markazi Guliston shahriga borishga to'g'ri kelardi. Bugungi kunda o'tkaziladigan mana bunday sayyor tibbiy ko'riklar mahalla fuqarolarini og'irini yengil, uzoqni yaqin qiladi degan umiddamiz. Juda ham yaxshi. Demak, davramizda ushbu mahallaga biriktirilgan hokim yordamchisi ham ishtirok etmoqdalar. Sizga yuzlanmoqchi edim. Albatta, og'ir hudud sifatida tanlab olingan bunday manzillarda faoliyat yuritish, aholi murojaatlari bilan ishlash, ularni bandligini ta'minlash, umuman mahalla aholisini qiynayotgan muammolarni hal qilish qo'shimcha mas'uliyat yuklaydi va o'ziga xos murakkabliklarni tug'dirishi mumkin. Bu vazifani siz qay darajada uddalayapsiz? Umuman yil boshidan bugungi kungacha nima ishlarga ulgurdingiz? 11 yanvardan ish faoliyatimiz boshlaganimizdan buyon shu kungacha Yangiobod mahallasi xatlov jarayonlarini o'tkazib tugatdik. 4 ta toifaga ajratib oldik. Birinchi toifa eng kam daromadga ega va daromad topish va kasb hunarga o'qish istagi bo'lganlar. Ikkinchi toifa doimiy daromadga ega, qo'shimcha daromad topishga istagi bor xonadonlar. Uchinchi toifa, ya'ni nogironligi bor, uyda kasalmand oila a'zolari bo'lgan. 4 toifa, ya'ni iqtisodiy o'ziga to'q xonadonlar. Ya'ni birinchi toifaga
Biz 101 xonadonni kiritdik. 2-chi toifaga 152 ta, 3-chi toifaga 12 ta xonadonni, 4-chi toifaga 50 nafar xonadonni bo'lib oldik. Shu kungacha 10 nafar fuqaro ish bilan ta'minlandi. Mahallamiz asosiy driveri, ya'ni o'sish nuqtalari dehqonchilik va chorvachilik hisoblanadi. 25 sotiqdan har bir xonadonga tomorqa yer maydonlari auksion savdolariga chiqarilgan. Undan tashqari xizmat ko'rsatishni yaxshilash maqsadida biz mahallada 1-chorakda o'zida bitta go'zallik saloni, bitta erkaklar sartarosh xonasi, bitta go'sht do'koni, ikkita oziq-ovqat do'koni, bitta tikuvchilik ochish rejalashtirganmiz. Bundan tashqari yana uy sharoitida intensiv baliq yetishtirishni yo'lga qo'ymoqchimiz. Juda ham yaxshi. Demak, mahalla hududida amalga oshirilayotgan tibbiyot yo'nalishida, obodonlashtirish yo'nalishida hamda aholi bandligi ta'minlash bo'yicha qisqacha bo'lsa-da ma'lumotlarga ega bo'ldik. Endi joylarga chiqqan holda ushbu jarayonlarni o'z ko'zimiz bilan ko'rsak nima deysiz? Joyga chiqib bemalol o'rganishimiz mumkin. Sayyor qabul va sayyor xizmat. Bu tadbir o'z nomi bilan odamlarni qayerda, qay vaqtda bo'lmasin, davlat xizmatlariga bo'lgan ehtiyojini qanoatlantirishga hissa qo'shayotgani bilan ahamiyatlidir. Yangiobod mahalla aholisi ham o'tkazilgan sayyor qabul davomida tuman davlat xizmatlari markazi xodimlariga turli masalalar yuzasidan murojaat qildi. Fuqarolarning murojaatlari tinglanib, ularga amaliy ko'mak berish choralari ko'rildi. Shu bilan birga temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftarida ro'yxatda turgan ehtiyojmand oilalarga dehqon xo'jaligini yuritish uchun yer uchastkalari ochiq elektron tanlov orqali ijaraga berilishi, o'z tomorqasida meva sabzavotchilik, poliz mahsulotlar yetishtirish va uzumchilik qilish uchun auksionda qatnashish bo'yicha huquqiy tushuntirish ishlari olib borildi. Davlat xizmatlar markazi shu mahalladan 20 km uzoqda bo'lganligi uchun biz xonadan-xonadan kirib aholini fikrini qaysi davlat xizmatiga ehtiyoji bo'lsa, o'sha xizmatlarni ko'rsatib kelyapmiz. Ushbu mahallada oziq xizmat ko'rsatganimizda bizga farzandlarini davlat maktabgacha ta'lim muassasasiga joylashtirish, hisoblash uskunalarini yechib o'rnatish uchun arizalarni murojaat qilish hamda kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish bo'yicha bir qator murojaatlar bo'ldi. Ushbu murojaatlardan kelib chiqib, xodimlar tomonidan xizmat ko'rsatilishi ta'minlandi. Tursunboy aka, mana mahallada amalga oshirilayotgan ishlarni joyiga chiqib o'rganishda davom etmoqdamiz. Mana bu yerda gaz ta'minoti xodimlari aholi murojaatlaridan kelib chiqib zarur yumushlarni bajarishmoqda. Umuman bugungi kunda, ayniqsa kuz-qish mavsumida tuman xalq qabulxonasiga fuqarolar tomonidan gaz ta'minoti bo'yicha qanday murojaatlar kelib tushmoqda? Tabiiy gaz muammolari bo'yicha ko'plab murojaatlar kelib tushmoqda. Bu murojaatlarni biz hal etish uchun o'sha sektor rahbarlari bilan birgalikda joylarda sayyor qabullar tashkillashtirib, bu sayyor qabullarda o'sha tuman gaz mutasaddi xodimlari, hokim yordamchilari ishtirok etib, muammolarni o'sha joyda hal qilish choralarini ko'rmoqdamiz. Og'ir hudud hisoblangan Oqyo'l mahallasiga 450 ta suyultirilgan gaz balloni yetkazib berildi. Navruz mahallasiga 410 ta gaz ballonlar yetkazib berildi. Demak, o'tkazilayotgan sayyor qabullar, mahallabay o'rganishlar davomida aniqlanayotgan muammolarni ijobiy hal etishda muayyan natijalarga erishilayotgan ekan. Albatta, bu juda ham quvonarli holat. Endi bevosita gaz ta'minoti vakiliga yuzlanmoqchi edim. Umuman tumanda bugungi kunda gaz ta'minoti masalasi qay ahvolda? Baxtshahar gaz bo'limimizda 4994 ta suyultirilgan gaz, 5567 ta tabiiy gaz bilan ta'minlangan xonadonlarimiz mavjud. Shundan hozirgi mahallamiz Yangiobod mahallasida 334 ta xonadonga elektron zamonaviy hisoblagich o'rnatib berilgan. Bu mahallamiz to'liq tabiiy gaz bilan ta'minlangan. Norial qarzdorliklar bo'yicha juda ko'p murojaatlar kelib chiqardi. Ikki bosqichli tizimga o'tkazganimizdan keyin ta'minotdagi masalalar hammasi yopildi. Hozirda 8 kilometrlik gaz quvurini qaytadan tartibga keltirishlarni olib boryapmiz. Bugungi kunga qadar 2,5 kilometrni tartibga keltirib, bo'yoqlashlarni tugatdik. Gaz ta'minot xodimlari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlarni ko'p bor kuzatganman va bir jihat e'tiborni tortadi. Gaz quvurlari nima uchun bo'yaladi? Bu gaz ta'minotiga qay darajada ta'sir etadi? Zanglab ketmasligi uchun, uzoq muddatda xizmat qilish uchun gaz quvurlari bo'yaladi. Bu chora-tadbirlar o'z vaqtida amalga oshirilsa, gaz ta'minotidagi quvurlar uzoq muddatga xizmat ko'rsatadi. Hamda gaz ta'minotida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan muammolar oldini olinadi. Juda ham yaxshi. Demak, sizni ish faoliyatingizdan chalg'itmaymiz. Biz esa Tursunboy aka yo'limizda davom etib, boshqa soha xodimlari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlarni kuzatishda davom etamiz.
Bugungi kunda tuman xalq qabulxonasi sektor rahbarlari, hokim yordamchilari hamda mas'ul tashkilotlar tomonidan joylarda, ayniqsa chekka hududlarda amalga oshirilayotgan ijobiy o'zgarishlar albatta inson qadrini ulug'lashga xizmat qilmoqda. Bu borada gap ketganda, eng avvalo elektr, gaz, suv ta'minotining sifat darajasida bo'lishi albatta odamlarning roziligini olishda muhim ahamiyat kasb etadi. Hozir biz bilan suhbatda tuman elektr tarmoqlari korxonasi vakili bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mavjud muammolarni ijobiy hal etishda qanday ishlar bajarilmoqda? 2022-yilda tumanimizda 129 km 10 kilovoltli, 0.4 kilovoltli foydalanishga yaroqsiz bo'lgan eski tarmoqlarni hammasini yangilashni rejalashtirganmiz. Hozir mana ishlash jarayonini ko'rib turibsizlar. Yangiobod mahallasida 680 ta xo'jalikni uzluksiz elektr ta'minoti bilan ta'minlanishi yaxshilanadi. Ko'cha chiroqlari ham, uylardagi kuchlanishi ham hammasi me'yorda, maromda bo'ladi. Elektr ta'minotida bundan avvalgi holatda qanday muammolar, kamchiliklar kuzatilgan? Sim yog'ochlarining eskiligi, simlarning eskiligi, muddati o'tib bo'lganligi uchun ko'p uzilishlar, avariyali holatlar bor. Bundan tashqari texnologik isrof katta edi. 25-30% ga chiqardi. Yangi liniyalarni hammasini o'tkazib olsak, texnologik isrofni kamayishiga keladi. Kamida 10% mana isrofni ham oldini olgan bo'lamiz. Yangiobod mahallasida jami 6,5 km eski 0.4 10 kilovoltli havo liniyasini yangilashni rejalashtirganmiz. Hozirda 220 ta apora olib kelib 3,5 km liniyalarni yangiladik. Bugungi kunda hozir mana 110 ta yana yangi temir beton ustunlarini olib kelib o'rnatib, Yangioboddagi ishlarimiz qisqa fursatda tugatib, shu aholini barcha murojaatlari hammasi qanoatlantiriladi. Juda ham yaxshi, insonlarning xonadoniga yorug'lik, issiqlik, qalbiga ana shunday ko'tarinkilik olib kirish bu savobli amal. Bu yo'lda tuman elektr tarmoqlari korxonasi xodimlariga faqat kuch-quvvat tilab qolamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, biz esa aholi murojaatlarini o'rganishda davom etamiz. Tursunboy aka, mana hozir qizg'in ish jarayonida o'zimiz ham ishtirok etdik. Bu yerda bugungi kunda aholiga qanday qo'shimcha qulaylik yaratilmoqda? Yangiobod mahallasida mana piyodalar yurish uchun mana yo'lakchalar qilyapti. Bu yo'lakchalarda piyodalar mana kechqurun chiqib bemalol yurishib o'zlarini salomatliklarini tiklashi mumkin. Oldingi holatda bu yerda juda achinarli ahvolda bo'lgan, bu yo'lakchalar bo'lmagan, odamlar shu yurishda qiynalishgan, bu yerda loy ko'chalar bo'lgan. Mana hozir shuning uchun maxsus bitim yo'lakchalar qurib berilmoqda. Mahallada amalga oshirilayotgan mazkur jarayon haqida soha mutaxassisiga yuzlansak bo'lardi. Men Muratov Nozim Najmiddinovich, shu tuman obodonish boshqarma boshlig'i bo'lib ishlab kelaman. Ota-onalar, farzandlar, bolalarni yo'lni kesib o'tishda yoki yo'lni bir chekkasidan yurishi uchun alohida imkoniyat bo'lmagan ekan-a? Bu shoh ko'cha hisoblanadi. Serqatnov bo'lganligi uchun piyodalarga yo'lak yo'q edi. Asosan mana toshdan yurishgan, oyoq loy bo'lgan. Shuning uchun piyodalar uchun qilib beryapmiz. Eni 160, uzunligi 1300 metr bo'ladi. Bu qishloqdan bu boshdan oxirgi tomonigacha to'liq yakunlab beramiz. Kelajakda mana shu yoshlar, bolalar maktabga borishi, qishloq aholisi mana shu piyodalar yo'lida yurishi ta'minlab beriladi, chiroyli qilib. Undan tashqari mana shu mahalla binosiga olib boruvchi va o'rtada maktab ko'chasi bor. Maktab qoruvchi ko'cha ham chiroyli qilib asfaltlab beriladi. Mana shu qishloqda ichki yo'llarni oldin biz bu boshlanganga qadar loy ko'cha bo'lgan hammasi mana bugungi kunda hozir 8 km joy tosh ko'cha qilib berilyapti. Mana shunday zamonaviy piyodalar yo'lakchasini barpo etilishi aholiga nafaqat qulaylik yaratadi, balki ularni salomatligini yanada mustahkam bo'lishi, ko'proq piyoda yurishi va mahalla hududida amalga oshirilayotgan go'zal, chiroyli ishlarni yaqindan ko'rishlariga ham zamin yaratadi. Bu yerda mahalla raisi ham ishtirok etmoqdalar. Assalomu alaykum. Mana bugun erta tongdan shu daqiqalarga qadar mahallada aholi murojaatlardan kelib chiqib, odamlarni og'irini yengil qilish maqsadida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli qurilish, bunyodkorlik ishlariga yaqindan guvoh bo'lmoqdamiz. Mahalla raisi sifatida bu o'zgarishlarni qanday qabul qilmoqdasiz?
mahalledeki fukaraların keyfiyeti kaç derecede uzgarmakta? Albatta bu kılınatken işlerin icabı tasarı buladı. Ahalımız kütarınki ruhda, lay köçelerimiz bulardı, okulçularımız maktab katnaş kıyım bulardı. İçimli su masalası muammayadı, elektr masalası muammayadı. Yağaç üstünler müddeti tugab bölgenliği için avari halatı kip koganıydı da. Bana şu beton üstünlerini koyuluşam, albatta bu ertege ham iqtisod bulardı elektr energiyası. Ham ahalıga kolaylık bulardı. Mahalle fuqarolar yig'ini reisi, hokim yordamchilar ham islohotlarning eng avvalgi o'rinlarda ildamlashlari kerak. Bu borada mahalla raisi sifatida tuman xalq qabulxonasi sektorlar rahbarlariga qanday taklif, tashabbuslarni ilgari suryapsiz? Albatta, xalq qabulxonasi birga ishlayapmiz. Mahallada bo'ladigan muammolarni yetkazyapmiz. Ular ham mana tez-tez mana xabar olib turishibdi. Bizning Yangobod mahallasi asosan ikkita ekin bilan shug'ullanadi. Bolgar qalampir yetkazadi hamda pomidor yetkazadi. Shular katta bir daromad olishadi shundan. Qolaversa mana bu Jizzax viloyati, Samarqand viloyatini mana shu bolgar qalampir bilan pomidor bilan ta'minlab beryapti. Demak, mahalla hududida istiqomat qiluvchi fuqarolarning aksariyati o'z mehnati bilan xonadoniga qo'shimcha daromad olib kirmoqda. Bugun amalga oshirilayotgan qurilish bunyodkorlik ishlarida shu xonadonining atrofini, uyini ichkarisini, mahallasini chiroyli qilishda ularni xayrixohligi tashabbusini mahalla rais sifatida sezyapsizmi? Albatta sezyapman. O'z xohishlari bilan ular ham endi tomorqalarda istixonalarni kengaytirishyapti, har xil ko'chatlar yetkazib berishyapti, bozorga ham olib chiqyapti o'zlarining agoratlarini. Mana agar 10-15 kunlardan keyin haqiqatan ham bu xalq mehnatkash xalq, dehqon xalq ekanligini ko'rasiz keyin. Obodonchilik ishlarida mahalla fuqarolari ham xayrixohlik bildirishayotgani juda ham quvonarli holat, chunki xonadonlarimiz, mahallamiz obod bo'lsa, pokiza bo'lsa, albatta bunday joyda baraka ham bo'ladi, insonlarning kayfiyati bundan ham ko'tarinki ruhda bo'ladi. Demak, biz manzilimizda davom etamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Mumkinmi? Assalomu alaykum. Sizmisiz? Charchamasdan uzr, kech bo'lganda bezovta qildik. Xalq qabulxonasi, sektorlar hamda mas'ul tashkilotlar tomonidan mahallangizda bugun kun davomida muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Shu jarayonlarni bugun kuzatdingizmi? Jarayonlarni kuzatib turdim. Bir savol bilan murojaat qilmoqchiman, faqat to'g'risini ayting. Suv ta'minotini holati qanaqa? Suv tashish muammosi bor. Og'ir hudud toifasi kiritilgan ushbu mahallada ham albatta suv ta'minoti sifati yaxshilanishiga ishonib qolamiz, chunki bu borada allaqachon ishlar boshlab yuborilgan. Bezovta qilgan bo'lsak uzr. Biz esa suhbatimizni davom ettiramiz. Hurmatli mahalla fuqarolari yig'ini raisi, mana hozir biz suv ta'minoti xodimlari tomonidan amalga oshirilayotgan ishlarni guvohi bo'lib turibmiz va bu yerda bevosita sohaga mas'ul bo'lgan rahbar ham ishtirok etib, jarayonlarni bevosita kuzatib turibdilar. Assalomu alaykum. Suhbatga sizni ham taklif qilamiz. Mana hozir fuqaroni so'zlaridan ma'lum bo'ldiki, bu hudud bejizga og'ir hudud toifasiga kiritilmagan va suv ta'minoti yo'nalishida ham shu kungacha aholini murojaat qilishga majbur etgan muammolar bo'lgan. Shu holat haqida qisqacha to'xtalib o'ting va bugungi kunda qanday qo'shimcha qulayliklar yaratilmoqda? 347.7 km tumanimizda suv quvurlari tortilgan. Shundan 125 ta suv bashnasidan, yer osti manbaidan olinadigan suvdan aholini ta'minlab kelamiz ichimlik suv bilan. Asosan tumanimizda 3 ta hududimiz og'ir hududga tushgan. Shunda mana Yangobod aholini toza ichimlik suv bilan ta'minlash uchun 2 km suv quvurlarini tortishni rejalashtirdik. Hozir 1 km, ya'ni 1000 metr suv quvurlarini yotqizish darajasiga erishdik. Yana 3-4 kun ichida qolgan 1.5 km'ni rejalashtirib, aholini toza ichimlik suv bilan ta'minlab beramiz. Birma-bir xonadan-xonadan o'rganib chiqyapmiz. Bu borada ishlarimizni allaqachon boshlaganmiz. Aholini toza ichimlik suv bilan ta'minlab, odamlarning roziligiga erishamiz. Aslida har bir murojaat yechilgan masala negizida naqadar katta e'tibor, mehnat, tashkiliy, amaliy chora-tadbirlar, mablag', hammasidan ham muhimi el roziligi mujassam ekanini ko'pchilik yaxshi anglaydi. Hududlarni har tomonlama rivojlantirish, yurtdoshlarimiz uchun munosib turmush sharoitlarini yaratib berish yo'lida amalga oshirilayotgan islohotlar jonajon vatanimizning inson qadri ustuvor bo'lgan jamiyat, xalqparvar davlatga aylanishiga xizmat qilmoqda. Hurmatli teletomoshabinlar, bugungi ko'rsatuvimizda Sirdaryo tumanida mahallabay ishlash tizimi asosida amalga oshirilayotgan ishlarni birgina Yangobod mahallasi misolida ko'rib o'tdik. Darhaqiqat, mahalla hududida amalga oshirilayotgan ushbu ijobiy o'zgarishlar natijasida hudud yangidan chiroy ochib,
mahalla aholisining hayotida yangi sahifa boshlanmoqda. Biz kelgusi dasturlarimizda ham hududlar bo'ylab o'rganishlarimizni davom ettiramiz.